kim yig'laydi 86 bob sir boy bermay o'tirishni o'rgan tadqiqotlarda aniqlanishicha o'zingizni tutishingiz nimani o'ylashingizga bevosita ta'sir ko'rsatar ekan agar boshingizni egib yashasangiz bukchayib yursangiz sizning jismoniy ko'rinishingiz tushkunlik va umidsizlikdan shohidlik beradi va siz ertami kechmi shunday ahvolga tushasiz agarda siz aksincha qomatingizni tutitib yursangiz hamisha quvnoq kayfiyatda bo'lsangiz dastlabki kayfiyatingiz havas qilarli bo'lmasa-da, tez orada chindan ham o'zingizda ijobiy o'zgarishlar yuz berganini his etasiz bu ma'lumotlar sizga yomon o'yinda ham sir boy bermay o'tirishni o'rgatadi ya'ni siz aslida qanday ko'rinishni istagan bo'lsangiz o'zingizni shunday ko'rsating doimo tashabbuslarga to'lib toshganligingizni o'zingizga ishonchingiz yuqori ekanligini ko'rsatib turing bugun bo'lmasa ertaga albatta bu sifatlar sizda namoyon bo'ladi yomon o'yinda ham sir boy bermay o'tirish usulining qudrati stenford universitetida o'tkazilgan tadqiqotda o'z isbotini topgan ruhiyatshunoslar jamoasi ruhan barqaror talabalar jamoasini olib ularni tasodifiy tartibda ikkita kichik guruhlarga bo'lishdi va qamoqxona sharoiti yaratilgan yerga joylashdi birinchi kichik guruhga o'zlarini xuddi nazoratchilardak tutish ko'rsatmasi berildi ikkinchi guruhga esa mahbuslar kabi tajribada o'tganlarning o'zlarini tutishlari tajriba jarayonida hayron qoladigan darajada tez o'zgarib ketdiki natijada xavotirga tushib qolgan ruhshunoslar oltinchi kundan keyinoq eksperimentni muddatidan burun tugatishga majbur bo'ldilar mahbuslar og'ir depressiya va jazava holatiga tushib damodam o'zlarini nazorat qila olmasdan ukrab yig'lashga tushardilar nazoratchilar esa ularga shafqatsiz va ayovsiz munosabatda bo'lardilar mazkur tajriba quvlik usuli xulqingizni o'zgartirishning o'zingiz xohlagan odamga evrilishning eng amaliy natijali vositasi ekanligini tasdiqladi